Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi essalatu vesselamu ala Rasulillahi amma ba'd. Şunaqangi bir güzel davrga yetib keldik ki simsiz ko'p joylarni aloqa qilyapmiz. Qo'limizdagi bitta telefon bilan dunyoning nargi burchagidagi odamlar bilan gaplasha olyapmiz. Va Alloh bandalarga shunchalik ilm berdiki, o'sha ilmidan foydalanib yerde turgan inson boshqa sayyorani kuzatib olyapti. Bu ham bir Allohning ilmi. Chunki Alloh taolo Qur'onda farishtalar bilan gaplashayotgan paytda Alloh taolo aytdiki, "Men bandamga shunday ilm beramanki, buni sizlar bilmaysizlar." dedi. O'sha bandaga berilgan ilm orqali qo'limizda telefonlar turibdi, uyimizda kompyuterlar turibdi va hokazo. Endi buni qanday biz foydalanayapmiz? Bizga foydasi qancha va zarari qancha? Shu haqida gap ketadi. Telefonda qizlar qancha o'tiryapti va yigitlar qancha telefonda o'tiryapti? Telefon orqali kimdir o'zini baxtini topib ketyapti. Koreyalarga erga tegib ketyapti. Xitoyga erga tegib ketyapti-da, bor bu yerda dodlab o'tiribdi. Telefonda er topib olgan. Shunaqalarni ham ko'rib turibmiz. Yoki bo'lmasa umrida ko'rmagan, tanimagan, bilmagan odamlari bilan bemalol gaplashib o'tiribdi Telegramda. Umuman aytganda har xil saytlarda qizlarimiz o'tirib olgan. Yotib olgan desak ham bo'ladi. O'tirib olgan desak bu sal yumshoqroq bo'ladi. Yotib olgan. Batomam yotib olgan. Otasi, onasi men ko'rmagan narsani qizim ko'rsin. Men yetişmegen narsaga oğlum yetişsin deyip hali o'zi kim ekanligini tanımagan 4-5 sınıfta kızları, yigitleri o'zidan katta telefon ko'tarib olgan. Har xil saytlarda o'tiribdi. Yigitlar o'tiribdi, kızlar o'tiribdi, bir-biriga yozib yotibdi. Yomon gaplarni yozyapti, yaxshi gaplarni yozyapti. Endi qanaqa yozyapti? Nimaga ota-ona shuni surishtirmayapti? Sababi nima? Undan tashqari telefonda ovoladida birinchi gapi bismillasi qalaysan yaxshimisan bo'ladi. Bu yog'i ketdi g'iybat. Butunlay g'iybat kirib ketyapti. Ana kelini unaqa bo'lib ketibdi, mamni qizi buzilib ketib qopti, ana o'g'li boshqa joyga ketib qopti. Butunlay telefon g'iybatxonaga aylanib qoldi. Namozxonlarimiz ham hattoki yotib olgan ichida g'iybat aylantirib yotibdi va hokazo. Va holanki meni kim ko'ryapti degan narsani o'ziga shior qilib olgan ko'pchiligimiz. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astaiz billah. Kiroman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Yaratgan Robbimiz Qur'onda o'zi marhamat qilyapti bizlarga. Muhtaram kotiblardir. Nima qilayotganingizni biladiganlardir ular deyapti. Ya'ni mazkur biriktirilgan muhofaza qiluvchi farishtalar Alloh taolaning huzurida mukarram sanaladilar va bandalarning barcha amallarini yozib turuvchi. Barcha amallar telefonda yozasizmi, Telegramda yozasizmi, telefonda uzoqqa, uzoqdan uzoq gaplashib burchakda eringizni yomonlaysizmi? Ayollar shunaqada chetga o'tdimi? Ketdi deb yo'q. Erini butun ag'dar to'ntar qilib borini yo'g'ini hammasini sotib beradi boshqa ayolga. Qancha oila buzilib ketyapti telefonni orqasidan. Manaman degan oila bitta telefonni orqasidan buzilib turibdi. Alloh taolay aytayapti, sen telefonda yozasanmi? Telefonda gaplashasanmi? Yoki bo'lmasa pichirlab gaplashasanmi? Ichingda yo'q gaplashasanmi? Ular muhtaram kotiblardir. Kiroman katibin. Ya'ni seni qilayotgan qilmishingizni yozib turuvchi kotiblar bor. Maxfiy gaplashasanmi? Hech kim ko'rmasin deb gaplashasanmi? Shunaqa ayollar bor, erini ustidan yuribdi. Telefon orqali. Telefon orqali tanishib olgan. Telegram orqali gaplashib olgan va hokazo. Sayt orqali gaplashib, kerak bo'lsa erining ko'zini shamg'alat qilib erini ustidan yuribdi. Meni ko'rib turibdimi deydi.
Allah Teala aytayapti, men hamma narsani ko'rib turibman, hamma narsani bilib turibman. Ey, ko'p gaplashma. Senga berilgan bu ilm senga sinovdir. Bu sinovdan yaxshi o'tib ol. Qo'limizdagi telefon bizga sinov. Sinov bu. Ertaga Rabbimiz huzuriga borganimizda kim guvoh desa, ikkita farishtani olib guvoh qo'yadi. Kulağımızda olib guvoh qo'yadi. Çünkü gaplashganimizda qanchadan qancha g'ibat qilganmiz tilimiz bilan. Yo'qdan qanchadan qancha g'ibat eshitganmiz. Alloh saqlasin. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning oldilariga bir yigit keldi. Ya Allohning rasuli, men og'ir gunoh ish qildim dedi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam nima qilding dedilar. Men zino qildim ya Allohning rasuli. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam gunohingga tavba qil dedilar. Yana aytdilar. Boyagi inson. Ya Allohning rasuli, men juda qattiq gunoh ish qilganman dedi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam nima qilding deganlarda men zino qildim. Qiyomatda nima bo'ladi? Qiyomatdagi ahvolim nima bo'ladi? Deganda, bo'lmasa senga dunyoning darrasini uramiz. Ya'ni zino qilganga yarasha darra uriladi. U yigit darralandi va dunyodan o'tdi. Dunyoni o'zida oxiratdagi bo'ladigan azobni dunyoni o'zida oboldi. Dunyoni o'zi oboldi u yigit. Endi telefonda o'zida zino qilayotganlar nima bo'lyapti? Mahvolga tushyapti. Telefonni o'zida oh yondim, kuydim, sevdim, o'zini rasmga olib tashagan, Alloh saqlasin, avratlarini olib tashlaydi-yu. Qancha aylanib yuribdi. O'zini nima kuylarga solyapti qizlar. O'ynab, hamma joyini ko'rsatib, qilpillab o'ynab, meni butun dunyo ko'rsin, menga like bossin deb, o'l like bostirmay. Ertaga o'zingga do'zaxga like bostiryapti. Qancha like bosgan sari sen do'zaxga ketyapsan. Liking shuncha like bosyapti insonlar. Seni shuncha do'zaxga yuboryapti. Tagiga yozib yotibdi odamlar. Ey, sen o'zbekni qizimisan? Qanaqa qizsan deyapti. U mag'rur tochini hamday qilib o'ynagan, o'zini har xil kulga solgan. Ey, sen qayerga boryapsan sen? Ertaga kim bo'lasan? Telefonni ochib internetga qarasangiz, sharmanda bo'lyapti o'zbek qizlari. Deptalar chiqyapti. O'zini reklama qilgan. Ana yigit kelib nima deyapti? Ya Allohning rasuli, jazoni dunyoni o'zi olayin, oxiratga qoldirmang deyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jazolab qo'yapti. Endi u qizni nima qilish kerak telefondagi qizni? Hadisning davomida u yigit o'ldi darrandagida va ko'mildi. Sahobalar o'sha qabristonning oldida o'tib ketayotgan vaqtida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birgalikda boyagi yigitni qabrini ko'rsatib aytishdiki, ana qabr taniyapsizlarmi dedilar bir-birlariga. Ha, taniyapmiz. Ana zinokor yigit yo bu yo deb gapirishdi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilar. Uzoqdan eshakni ko'rsatdilar. Ana o'layotgan eshakni ko'ryapsizlarmi dedilar. Ko'ryapmiz ya Allohning rasuli deyishdi. Sen qabristondagi yotgan ana yigitni gapirgandan ko'ra o'sha eshakni go'shini yeganing afzal dedilar. O'lib ketgan eshakni go'shini yeganing afzal dedilar. Shunda sahobalar ya Rasululloh, nimaga unaqa deyapsiz deganda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, o'sha eshakni o'lib qolgan, harom bo'lib qolgan eshakni go'shidan ham yomondir sen qilayotgan g'iybating dedilar. Qanchalik og'ir gunoh qilayotganligini bilib olsin telefonda o'tirib olib. Qanchalik o'ziga do'zaxdan cho'q qozayotganligini qizlarimiz bilib olsin. Va yigitlarimiz bilib olsin. O'tirib olib hech kim ko'rmayapti, hech kim bilmayapti emas. Mana Alloh taolay aytayapti. Kiroman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Nima qilayotganingizni biladilar. Bilamiz biz deyapti. Sening shoh tomoningdan ham yaqinmi dedi Alloh Qur'onda, yana bitta oyatida. Alloh bizni shoh tomirimizdan ham yaqin ekan, saytlardan nimani yozamiz, nimani qo'yamiz, hammasi tushyapti. Kitobimizga tushyapti. Ertaga Allohning huzuriga borganda Alloh taolay aytadi Qur'onda. Endi kitobingni o'qi deganda biz qanday o'qib beramiz? Ha, ana qizga yozdim. U qiz menga javob qaytaruvdi. Men palon degandim, u qiz piston degandi. Bu qiz avratini ko'rsatgandi, men ham avratimni ko'rsatgandim. O'zimiz tilimiz bilan o'qib beramiz bu gaplarni. O'zimiz tilimiz bilan Robbimiz huzuriga borganda o'qib beramiz. Bu haqda oyat bor. Alloh taolay aytadi, har bir qilgan amalingni o'z tiling bilan menga so'zlab berasan deydi.
O'zingga o'qitaman amalingni dedi Alloh taolo Qur'onda, Isro surasida. O'zimiz o'qib beramizmi? Internetda o'tiramizmi? Boshqa joyda o'tiramizmi? Telefonda g'iybat qilamizmi kimlardir? Ha, ana kelini ketib qopti, o'g'li buzilib ketib qopti, qiz mamlaqa u ketib qopti va hokazo. Hammasi g'iybat. Telefonda o'zi qancha-qancha qizlar buzilib ketyapti-ku. Bu mag'ir saytlar kirib olgan, buzilib ketayotgan qancha-qancha qizlar bor hozir. Kirib olgan. Nimaga buzilib ketyapti hamma tomon? Dabdalashib ketyapti. Nimaga? O'zbek qizlari, musulmon qizlar zinokor bo'lib ketyapti. Hammasiga telefon sabab. Telefon sabab deymiz, ota-onani qaramaganligi sabab. Ertaga qiz do'zoq tushsa, ota-onani ham tortib tushib ketadi. Sen qaytarmagansan deydi ota-onaga. Men ko'rmagan narsani qizim ko'rsin dedim. Men farzandimga hamma narsani olib berdim deydi, lekin farzandi telefonda nimani ko'rib o'tiribdi? Nimani ko'rib o'tiribdi? O'sha ko'rib o'tirgan narsasini bilishligi kerak. Va ertaga Allohning huzuriga borganda javob berishligini ham bilishligi kerak. O joyda zino aylanib yotdi telefonda. Qanchadan qancha fusq, fujur, zino, g'iybatga to'lib toshib yotibdi. Hozir mana aytib turibman. Hadisdan keltirdim. O'sha telefonda o'tirib g'iybat qilayotganlar eshakni go'shini yesin. Harom bo'lgan eshakni go'shini yesin. Bu payg'ambarni gapi. Sen dunyoda kimnidir g'iybat qilar ekansan, o'lgan eshakni go'shini yegandan ham battar. Harom bo'lib qolgan, sasib ketgan, qurtlab ketgan eshakning go'shini yegandan ham battar gunohni olayapsan deyapti. Yana boshqa hadislar ham bor. Avvalgi ma'ruzalarimizda aytib o'tib ketdik. Ya'ni qiyomatda o'sha g'iybatkashlar po'latdan, temirdan sovut kiydiriladi, tirnoq kiydiriladi, qizdiriladi g'iybatkashlik uchun bezini, betini timdalaydi. O'zini yuzini timdalaydi. Bu haqda hadislar bor. Bir qancha hadislar bor. O'sha g'iybatkashlarni bilib olsin. Bilib olishlik kerak. Nima qilayotganligini. Telefondan ehtiyot bo'laylik. Yaxshilikka foydalanaylik. Yaxshi hadis keldimi? O'sha hadisni uzatib yuboraylik, savob. U ham o'qisin, savob olsin. Qur'ondan oyat keldimi? Oyatni o'tkazib yuboring. Eshitib savob olsin. Sizga ham qancha-qancha savob. Amr ma'ruf, yaxshi amr ma'ruf keldimi sizga? O'sha amr ma'rufni uzatib yuboring, u ham eshitsin. Amr ma'ruf eshitib foydalansin, qalbiga yetib borsin. O'shanga bir manfaat yetsin. Sizga qancha savob-ku? Bemazza narsalar aylanib o'tadi. Ana bo'lib ketib qopti, toshqin bo'lib ketib qopti, unaqa bo'lib ketib qopti. Voy, butun hamma fusqu fajor. Hammasi internetda joylashib olgan, eng qolgan. O'zimizni ko'zimiz ochmasak, ertaga Allohning oldiga borgan ko'zimiz ochsak, kech bo'lgan bo'ladi, Alloh saqlasin. Uyg'onaylik endi. Uyg'onadigan davrimiz allaqachon kelib bo'lgan. Musulmonligimiz his qilaylik. Mo'minligimiz his qilaylik. Kiyinib yurgan kiyimimiz his qilaylik. Dabdala hamadon kiyimni ahvoliku gapirmasa ham bo'ladi. Internetga kirib olgan anaqa fusq, fujur qizlar ko'rib olgan, yarimta yurimta qizlar ko'rib olgan, ular o'zini reklama qilgan, o'shanaqa kiyinaman deb Alloh saqlasin, dabdalashib ketyapti. Uni ko'rganda Alloh saqlasin deyishlik kerak. O'zbek qizini ahvolini ko'rib odam hayratlanyapti. Alloh saqlasin. Allohumma salli va sallam va baraka alayhi va rahmat.